Bahorgi slay outfitlarimni ko'ramiz. Bahor keldi degani prime era boshlandi degani, to'g'rimi, qizlar? Shu sababdan qo'rqmasdan eng яркий kiyimlarni kiysa bo'ladi. Oq yubka shortigimni qo'shib ko'ramiz. Даже sochlarimni yoygim keldi va shu каблук imni qo'shgim keldi. Кукла ga aylandim qoldim. Mani tasavvurimdagi vibe bo'ldi. Shunaqa kartinani ko'rib turib ham узбечка qizlar eng chiroyli deyishmasa, shapaloq solish kerak yuzidan. Примерка qilayotganimda ham bu ko'ylak juda ham yoquvdi. Shu sababdan boshqa расцветка sini ham oldim. Bu ko'ylak birinchisidan ham ko'ra ko'proq yarashdi. Tasavvur qilinglar, mani yaqindan tanimaydigan inson mani birinchi marta shu ko'ylakda ko'rsatdi. Qanaqa нежный qiz ekan deb o'ylaydi. Ангел, прям ангел deb o'ylaydi. А потом hopana! Лимонный outfitim hali umuman bo'lmaganmanda. Qanchalik darajada chiroyli turganini bitta yaxshilab утюг lab, всё, shu сумочка идеально tushadi. Avec moi, je veux un homme like you. Va bu quyoshli kunlarimizda qora outfit qilishdan qo'rqmasligimiz kerak. Chunki bunaqa шикарная koftani bahorda bo'lmasa yana qachon kiyish mumkin? Outfitimga mos zirela, qora rang лодочка larim yo'q ekan, shu sababdan hozircha shu. Пока qora tufli olmagunimcha Chanel sumkam идеально tushadi deb o'ylayman. Bugun shu outfitga to'xtashga qaror qildim va eng sevimli atirimni sepmoqchiman. Hozirgi kunlarda menga mana shu atir juddalarda yoqyapti и o'ylayman, mana shu vibe'ga to'g'ri keladi hidi. Shu paytgacha men faqat цветочный hidlar ishlatardim, lekin buni hidi древесный bo'lsa ham yuragimdan katta joy oldi. Роскошный. O'zi yaqinda sevimli atirlarim подборка sini yig'ib ko'rsataman. Girls, mana shu hamma outfitlarga birdan 10 gacha baho beringlar. Man esa ketdim.